Samarqandning qadimgi o'rni Afrosiyobni tomosha qilsak, janubida qiyalikda joylashgan Afrosiyob o'rni yaqinida yoyilib ketgan moviy gumbazlari quyosh nurida yarqirab turgan shohizindan sambliga ko'zimiz tushadi. Assalomu alaykum. Ona diyor O'zbekistonning tarixiy obidalar shahriga sayohat etamiz. Shohizinda Samarqanddagi me'moriy yodgorlik o'tmish ajdodlar tarixi va taqdirida alohida o'rin tutadi. Bu go'xna Samarqandning janubida joylashgan bo'lib, muqaddas ziyoratgohlardandir. Shohizinda xonaqoh sifatida 10-11 asrlarda paydo bo'lgan va bu yerda 20 dan ziyod maqbarada 44 lavha bitilgan daxmalardan iboratdir. Afrosiyob tepaligi janubida joylashgan qabristondagi maqbaralardan hamda masjid, minora va madrasadan iborat ansambl Shohizinda majmuasi o'ziga xos yo'laklari va mahobatli binolari bilan barchani o'ziga maftun etadi. Samarqanddagi ushbu mashhur xonaqoh o'ziga xos va tengsiz bo'lib, davrug'i olamga yoyilgan Misr ehromlari, Toj Mahal kabi 7 mo'jizaning biri desa bo'ladigan maqbaralar turkumidir. Shohizinda maqbarasida din arboblari va tarixiy shaxslar dafn etilgan. U dastlab Samarqand din ulamolari va hokimlari tomonidan 11 asrda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam amakilarining o'g'li Qusam ibn Abbos sharafiga qurilgan, ya'ni Qusam ibn Abbosga berilgan unvondir. Samarqandlik tarixchi Abul Hakimining yozishicha, Qusam ibn Abbos payg'ambarimizning muborak yuzlarini ko'rgan oxirgi kishidir. O'z yaqinlari bilan Madinaga qaytayotgan Qusamning Samarqandda vafot etganligi to'g'risida ma'lumotlar bor. Qusam ibn Abbos arab lashkarlari tarkibida Samarqandga kelgan va bu yerda dini islomni targ'ib qilish bilan mashg'ul bo'lgan. Dastavval bu yerda 11 asrning 2 yarmida Samarqanddagi ilk qoraxoniylar davrida qurilgan Tirik shoh degan maqbara bo'lgan. Shohizinda so'zining ma'nosi tirik shoh bo'lib, qariyb 1000 yildan buyon bu nom xalq o'rtasida yashab kelmoqda. Bu joyda ilgari tub aholi ziyoratga kelib turgan. Keyinchalik xuddi shu yerga Tamg'ach Bug'raxon madrasasi qurildi. Bu unga tutash bir qator turkum majmua yuzaga keldi. 11-12 asrlarda serhasham bezatilgan boshqa maqbaralar ham vujudga kela boshladi. Arxeologlar ulardan bir nechtasini 14-chi asr inshootlarining g'arb tomonidagi yo'lakdan topdilar. Ular bezaklari bilan Timur davri maqbaralaridan farq qilgan. Muqaddas ziyoratgohga aylangan bu ulug' yodgorlik uzoq yaqindan kelgan sayyohlar uchun doimo suyukli ziyoratgohdir. Shohizinda maqbarasi asosan gumbazlari moviy va ko'k rangli koshinlar bilan bezatilgan inshootlardir. Maqbaralarning devorlari o'ymakor, rang-barang koshinlari va sirli g'ishtlari bilan hayratga soladi. Yog'ochdan mohirona o'yilgan eshiklar esa alohida diqqatga loyiq. Maqbaraning barcha inshootlari 3 guruhga bo'lingan: pastki, o'rta va yuqori. Ular ark gumbazli, yo'lak chortoqlar bilan birlashtirilgan. Shohizindaning asosiy me'moriy yodgorligi Qusam ibn Abbos majmuasi hisoblanadi. U bir necha binodan iborat. Uning fil suyagi bilan bezatilgan eshiklari 1404-1405 yillarga oid deb ko'rsatilgan. Bu eshiklarni nafis ish durdonasi deb aytish mumkin. O'ziga xos yo'laklari va mahobatli binolari bilan jalb etadi. Samarqand marvaridi degan nomga ega shohizinda ansambli nafaqat tarixiy me'morchilik yodgorligi, balki mashhur allomalar, avliyolar, malikalar, lashkarboshlarning abadiy oromgohi hamdir. Bu yerdagi har bir maqbara faqat o'zigagina xos bezaklar bilan qoplangan bo'lishiga qaramay, ularning barchasi yaxlit bir kompozitsiyani, tugal bir me'morchilik asarini tashkil etadi. Shohizindaning yana bir qimmatli tomoni shundaki, bu yerda Samarqandning qariyb 3000 yillik tarixi mujassamdir. Negaki Shohizinda ansambli joylashgan maydon Afrosiyobning janubiy hududlariga kiradi. Agarda bu yer qazib ko'rilsa, eramizdan oldingi 6 asrga oid arxeologik materiallar topiladi. Qusam ibn Abbosning qabri g'orining oldida, ya'ni unga atab qabr yasalgan va 11 asrda uning ustiga maqbara qurilgan. Maqbaradan tashqari bu yerda hashamatli ziyoratxona, masjid va chillaxonalar ham faoliyat ko'rsatgan. 13 asrda Mo'g'ul istilochilarining Samarqanddagi qilgan harbiy yurishlari 11-12 asrga oid ko'plab inshootlarning buzilib xarobaga aylanishiga, Shohizinda maqbarasi taqdirida ham ancha ayanchli rol o'ynashda sabab bo'lgan. Bu yerdagi ko'pgina inshootlar va qabrlarni ostin-ustun qilib tashladilar, ammo ular Qusam ibn Abbos qabriga tegishdan cho'chidilar. Qabriston 14 asrda Samarqandlik din ahillari va rahbarlarining sa'y-harakatlari bilan Qusam ibn Abbosning qabri ustiga qaytadan maqbara qurildi
ziyoratxona va chillaxona ham qayta ta'mirlandi. Timur hukmronlik qilgan davrda qurilish ishlari juda jadal suratda olib boriladi. Bu inshootlarning ko'pchiligi bizning davrimizgacha yetib kelgan. 15-chi asr boshlarida binolar Hoji Ahmad maqbarasidan Hazrat Xizr masjidiga boradigan yo'l bo'ylab quriladi. Amir Timur davri me'morchiligi bezak berishning yangi texnikalari qirqmakoshinlar bilan yanada boyitiladi. Bu yerdagi ko'pgina xarobaga aylangan inshootlarning o'rniga yangisini qurdi. Ko'plarini qayta ta'mirladi. Qusam ibn Abbos qabri ustiga hashamatli qabr toshi o'rnattirdi. Shuningdek, Sof Qironning buyrug'i bilan bu yerda yangi masjid ham barpo qilindi. Bu o'rinda shuni aytish lozimki, Shohizanda me'morchilik ansambli turli davrlarda har xil hukmdorlar va amaldorlar tomonidan barpo qilingan maqbaralar, masjid va madrasalardan iborat murakkab yodgorlikdir. Shohizandada nodir va maftunkor imoratlar anchagina. Har bir maqbara bejirim va hammasi betakror. Siyob dehqon bozorining sharq tomoniga yo'l olsak, Afrosiyob qiyaliklari uzra bo'y cho'zib turgan moviy gumbazlarga tushadi. Shohizindani ziyorat qilmoqchi bo'lsak, zinapoyalarga oyoq qo'yib majmuaga ulkan o'ymakor darvozadan kiriladi. Bu darvozaning peshtoq ravovining g'arbiy devorida bu ulug'vor inshoot Abdulaziz Bahodir ibn Ulug'bek Qurag'on ibn Shohruh ibn Amir Timur Qurag'on tomonidan hijriy 838-chi, ya'ni 1434-chi, 1435-chi yilda bunyod qilingan degan yozuv saqlangandir. Tarixchilarning fikrlaricha, bu darvoza va peshtoqni Mirzo Ulug'bekning o'zi bunyod qildirgan, ammo uni o'z nomiga emas, kichik o'g'li Abdulaziz nomiga yozdirgandir. Bu inshoot Shohizindaning qariyb 4 asr davomidagi shakllanishi tarixiga xotima beradi. Peshtoq juda nafis ishlangan. Darvozadan kirgach, chap tomonga burilsa, 19-chi asrda qurilgan masjidga, o'ng tomonga burilsak, 1813 yili Davlat Qushbegi tomonidan qurilgan kichik madrasani ko'rishimiz mumkin. Madrasaning qarama-qarshi tomonida esa 1910 yili Usta Sodiq tomonidan qurilgan yozgi masjid joylashgan. Bu inshootlardan o'tgan sayyohlar g'ishlardan terilgan zinapoyalar orqali yuqori tomon yo'l oladilar. Ularning soni yuqoriga ko'tarilganda va pastga tushganda bir xil chiqqanda qilingan niyat albatta amalga oshadi, deyishadi. So'ngra bizning ko'z oldimizda o'rta asr tor ko'chasi va 11 nafis maqbaralar paydo bo'ladi. Ularni birin-ketin 14-15 asrlarda barpo etganlar. Bu qabristonda Amir Timur oila a'zolarini dafn etar edilar. Bunday yuqori sharafga harbiy va diniy arboblar ham loyiq topilar edilar. Zinapoyalarning qariyb o'rtasiga yetganda chap tomondagi hashamatli maqbarani ko'ramiz. Yaqin-yaqinlargacha ko'pchilik olimlar bu maqbarada Mirzo Ulug'bek davrida Samarqandda yashagan turkiyalik astronom Qozizoda Rumiy dafn etilgan deb hisoblar edi. Ammo bu yerdagi qabrlar ochib ko'rilganida ularda ayollar dafn etilganligi ma'lum bo'ldi. Bu holat hali Shohizinda ansambli bilan bog'liq sir va asrorlar to'liq ekanini ko'rsatadi. Albatta, bu yerda Shohizinda ansambli haqida to'liq ma'lumot berishning imkoni yo'qdir. Shu narsa ma'lumki, bu ansambl Qoraxoniylar davrida qurilishini boshlagan, Amir Timur va Timuriylar davrida rivojlangan, Mang'itlar davrida qurilishi yakunlangan. Ansambl tarkibidagi inshootlar davlat muhofazasiga olingan. 18-chi asrda vayron bo'lgan zina o'rnida 40 pog'onali g'ishtdan yangi zina qurilgan. 19-20 asrlarda ansamblning yana bir necha binolari barpo etilgan. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2004 yil 16 iyul qaroriga asosan Shohizinda yodgorlik majmuasida katta ko'lamdagi ta'mirlash va obodonlashtirish ishlari amalga oshirilgan. Shohizinda maqbarasi majmuasi 2001 yilda UNESCO ning Butunjahon merosi ro'yxatiga kiritildi.